bugungi kunda umumiy o'rta ta'lim maktabi bitiruvchilarini qiziqishlariga qarab kasb hunarga yo'naltirish orqali ularni hayotda o'z o'rinlarini topishlariga har tomonlama ko'maklashish muhim vazifalardan biri sanaladi kasb hunar maktablarida tashkil etilayotgan ochiq eshiklar kuni va kasblar festivallari tadbirlari aynan shu maqsadlarni o'zida mujassam etmoqda nishon tumanidagi birinchi son kasb hunar maktabida ham kasblar festivali shiori ostida tashkil qilingan tadbirda tumandagi barcha maktab bitiruvchilari va ularning ota onalari taklif qilinib bu yerdagi shart sharoitlar bilan yaqindan tanishishlari uchun imkoniyat yaratildi kasb hunar maktabi faoliyatini keng targ'ib qilish o'quvchilarga beriladigan ta'lim jarayoni haqida yig'ilganlarga keng ma'lumot berishga qaratilgan ushbu tadbir nafaqat o'quvchilar balki ota onalar uchun ham foydali ma'lumotlarga boy bo'ldi masalan maktabda 7 ta yo'nalishda avtomobillarni ta'mirlash chilangari traktor mashinist raqamli axborotlarni qayta ishlash ustasi tikuvchilik kabi kasb hunarlar o'rgatiladi maktabda ayni paytda jami to'rt yuz sakson besh nafar o'quvchi yoshlar tahsil olishmoqda bundan tashqari ikki yuz o'rinli talabalar yashashi uchun mo'ljallangan yotoqxonalar ham mavjud kasb hunar maktabida o'qish muddati ikki yil bo'lib o'qish so'ngida bitiruvchilarga diplom beriladi o'quvchilarimiz bilim olish bilan birgalikda kasb sirlarini ham puxta egallab chiqadi kelgusida ular qo'liga kichik mutaxassis diplomini olgandan keyin ishlash huquqini ham qo'lga kiritadilar o'quvchilarimiz olgan bilimlarini amaliyotda sinashga ham imkoniyatlar yaratilgan men qarshi tumani oltinchi umumiy o'rta ta'lim maktabidan bu yerga tashrif buyurdim qiziqishim bo'lganligi tufayli bu yerdagi tikuvchilik yo'nalishini tanladim va kelgusida shu yerda o'qishimni davom ettirmoqchiman tadbir davomida o'quvchilar dars va mashg'ulotlar o'tiladigan sinfxonalarda yaratilgan shart sharoitlar fanlar bo'yicha olib boriladigan to'garaklar faoliyati bilan tanishdilar mazkur ilm maskani bo'ylab o'tkazilgan bunday sayohat uning ishtirokchilarida katta qiziqish uyg'otdi shuningdek kasb hunar maktabida o'qish istagini bildirgan yoshlarga hujjat topshirish qabul muddatlari to'g'risida ham tushunchalar berib o'tildi